Ne kerak zaminni titratmas surur, ko'kni zir titratmas ohni netamiz. Ko'p ham davronishin bo'laverma yur, Hazrat Navoiyga ketamiz. O'tmishni unutib qo'ysak tushovshu, kelajakka yelgan xayol g'irotga, hech mahobat qilmay ko'tarmay shovshu, bir borib kelamiz qadim Hirotga. Teran bir anduhga qilamiz safar, jo'naymiz do'stkinam yuksak bir baxtga. 10 million, 100 million va milliard nafar hammamiz sig'amiz she'riyat taxtga. Hali Jabrustam ko'hnaygani yo'q, bir qiz bor azobi o'limdan yomon. Ketdik chor devonda har bir kiprik o'q, ketdik chor devonda har bir qosh kamon. Asta qilich serpab qiyo qarashlar yurakka soladi hech bitmas yaro, lekin zid kelsa ham dunyo qarashlar bizni dorga tortmas Husayn Bayqaro. Hikmatga yo'g'rilgan unda har bisot, qaroqqa joylaymiz bori barini. Bir borib kelamiz tushimda ulzot qattiq sog'inibdi nabiralarni.